Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar. E'tiboringizga qil ustidagi taqdirlar serialini. Shomil obrazini gavdalantirgan aktyor va rejissyor Umid Husanov shaxsiy hayoti, oilasi va biografiyasi haqida qiziqarli ma'lumotlar taqdim etamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Aktyor va rejissyor Umid Husanov 1990-yil Toshkent viloyatining Bekobod tumanida dunyoga kelgan. Umid Husanov 2005-yil Toshkent shahriga ko'chib keladi. U O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutiga o'qishga kiradi. So'ngra esa tahsil ola boshlaydi. Umidning onasi 4 yil davomida yaxshi o'qishi uchun sharoitlar yaratib beradi. Institutni tamomlagandan so'ng satira teatriga kirishga harakat qiladi va texnik sifatida ishga qabul qilinadi. U teatrda 3 yil faoliyat yuritadi va aktyorlik qirralari ochila boshlaydi. Umid Husanov ko'p vaqtlar o'tmay teatrdan ketishga qaror qiladi. Keyin esa Mening yurtim va Zo'r TV kanalida faoliyat yurita boshlaydi. Kunlar o'tib, bu Daydi qizning daftari 2-chi mavsumini suratga oladi. Hozirgi kunda u Qil ustidagi taqdirlar serialida Shomil obrazini gavdalantirgan. Umid aktyor va rejissyor faoliyatini yuritib kelmoqda. Biz bilan qoling va kanalimizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.